Assalomu alaykum. İnsan vafot etgach uni ruhi boshqa tanaga o'tishi mumkinmi? Qiyomatda ruhimiz savol javobda bo'ladimi yoki tanamizmi? Xo'p. İnsan vafot etganda bizi aqidamiz bo'yicha ruhi tanasidan ajralib chiqib barzax degan joyga borib, boshqa ruhlar bilan birga bo'lib qiyomat qoyim bo'lishini kutib turadi. İnsonning ruhi chiqqanda boshqa bir tanaga kirib qoladi. Itnikigami, kuchuknikigami, eshaknikigami yoki boshqanikigami degan e'tiqod Hindistondagi tanasuhul arvoh deb atalmish ruhlarni ko'chib yurishi to'g'risidagi aqidasi bor xalqlarning gapi bu mu'min musulmonlarga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Bizda ruh tanadan ajragandan keyin chiqib borib barzax degan joyda turadi. Hiç kimni içige ya ki hayvanını içige köçüp ötmeydi.